Şu mizolyatsiya o'zi qanaqa bo'lish kerak, shuni bilasizmi? Ba'zi bir joylarga borinadigan bo'lsa, shu mizolyatsiya bo'lgan mashinani ham kamchiligi bor ekan, okey, bu narsani shilt tashlash kerak, ovoz chiqyapti desa, shunaqa narsalar, ya'ni xarajatni juda ham ko'paytirib yuborishadi. Xo'p, birinchi to'xtaladigan narsamiz vibrizolyatsiyaga to'xtalib o'tamiz. Material bo'lmaydi, boshqa material ishlatish kerak degan narsadan boshlanadi. Bu narsa ortiqcha xarajatga olib keladi, bu narsa kerak yo'q, ovozni yo'qotib bermaydi bu narsa. Ovoz chiqadigan detallari bu narsaga bog'liq emas, bu narsa qanaqadir zarar berib yuboradi, ko'p joyda shu narsa e'tiborni ber. Bu narsani o'zgartirgan bilan ovoz yo'qolib qolmaydi. Bizlar sifat darajasi qanaqaligini o'zingiz yaxshi bilasizlar. Bunda shunaqa muammo bo'ladigan bo'lsa yoki ba'zi bir joyda shu mizolyatsiya qildirganingizdan keyin ovoz chiqadigan bo'lsa, kam ko'rsinib, xudo xolasi bizga olib kelsanglar, ko'rib chiroyli qilib bitirib beramiz.